Manchester City, aniqrog'i Manchester City rahbarlari O'zbekistondan futbol klubi sotib olishmoqda. Cristiano Ronaldo An-Nasrda qoladi. Uning oladigan maoshining miqdori esa sizni lol qoldiradi. Do'stlarim, yaqin 5-6 daqiqalar ichida ekran qarshisidan aslo uzoqlashmang, chunki hozirgina sanab o'tganimday shu va shunga o'xshash futbolga oid yangiliklar bilan qisqa vaqtlar ichida tanishib chiqamiz. Va albatta videorolikka like bosib qo'yishni ham aslo esingizdan chiqarmang. Do'stlarim, Manchester City O'zbekistondan futbol klubi sotib olmoqchi. Manchester City emas, aniqrog'i Manchester City klubi rahbarlari, ya'ni arab sheyxlari. Bunga sabab esa Abduqodir Husanov bo'lmoqda. Do'stlarim, Abduqodir Husanovni Manchester City sotib olganidan keyin o'zbek auditoriyasining faol bo'lganligi Manchester City klubi rahbariyatini hayratga solgan va ularda yangi biznes g'oya paydo bo'lgan. Endi ular O'zbekistondan biror bir futbol klubini sotib olib, uni rivojlantirib dunyo miqyosiga olib chiqmoqchilar. Xabaringiz bor, ushbu yildan ilk bor klublar o'rtasidagi jahon chempionati start oldi. Ularning maqsadi esa O'zbekistondan bir klub topib, Osiyoda va dunyoda ushbu klubni chempion qilib, uning nomini taratishdir. O'zbekiston klubining varianti esa ular uchun juda ham mos. Buning sababi esa hozirgina ta'kidlab o'tganimday, o'zbek auditoriyasining juda ham faol ekanligidir. Do'stlarim, Vinicius Junior Real Madrid rahbariyatiga shart qo'ymoqda, ya'ni shartnomani uzaytirish masalasida. Atletik nashrining berayotgan xabariga ko'ra, Vinicius Junior hali ham Real Madrid bilan shartnomasini uzaytirishga yaqin ham kelgani yo'q. Manbaning xabariga ko'ra, braziliyalik futbolchining atrofidagilar qirollik klubi bilan kelishuvga erishishni unga tavsiya qilmayaptilar. Shu sababli haligacha ushbu muzokaralar yakuniga yetgani yo'q. Berilayotgan xabarlarga ko'ra, Vinicius Junior yiliga Real Madriddan 30 million yevro miqdoridagi paketlarni talab qilmoqda. Paket deganimda musul tashlaydigan paketlarni nazarda tutmadim, aksincha bonuslar paketini nazarda tutdim. Hozircha ushbu paketlarning qaysi bandda belgilanganligi yoki qanaqa bandligi ochiqlanmagan. Faqatgina Vinicius Junior yillik maoshidan tashqari 30 million yevrolik bonus pullarini ham talab qilmoqda. Endi esa do'stlarim, o'z-o'zidan savol tug'iladi. Vinicius Junior 30 million yevrolik yillik maoshga arziydigan futbolchimi yoki yo'q? Albatta oldingi holati bo'lganda arzirdi, lekin hozirgi Vinicius buncha pulga arzimaydi. Qolaversa, Vinicius ketadigan bo'lsa, Kylian Mbappening o'yini yanada ochiladi. Bu haqida kerak bo'lsa har bitta dasturimizda gapiryapman. Ikkita qo'chqorning kallasi bitta qozonda qaynamaydi. Va oxirgi vaqtlardagi Viniciusning o'yinlariga ham e'tibor bersangiz, u oldingi Vinicius emas. Hujumda to'pni yo'qotsa himoyaga qaytmaydi, ya'ni pressingda ishtirok etmaydi. Himoyada-ku jamoaga umuman yordam bermayapti. Hujumda ham to'pning ortidan jon-jahdi bilan yugurmaydi. Bir so'z bilan aytganda, Vinicius jamoani orqaga tortishni boshladi. Shuning uchun agar yaxshiroq taklif bo'lsa, ushbu futbolchidan ayni vaqtda qutulish kerak. Chunki keyin kech bo'ladi. Agar esingizda bo'lsa, qishda arab klublari unga 200 million yevro taklif qilganda, yillik maosh emas, transfer summasi, ya'ni Real Madridga uning transferi uchun 200 million yevro berishni taklif qilgandilar. Real Madrid esa buni rad etgandi. Hozir Viniciusni 100 millionga ham kimdir sotib olsa katta gap. Agar qirollik klub rahbariyati Viniciusni yana biror yil jamoada saqlaydigan bo'lsalar, menga ishonib bering, braziliyalik futbolchini 100 million yevroga ham sota olmay qoladi. Shuning uchun ayni damda Viniciusdan qutulishning vaqti. Do'stlarim, Cristiano Ronaldo'ni An-Nasr klubi bilan 2 yilga shartnomasini uzaytirganligidan barchamizning xabarimiz bor. Bu hodisaga 2 kun bo'layapti va bu yangilik hech kimga sir emas. Lekin do'stlarim, bugun tongda Cristiano Ronaldo'ning yillik maoshi oshkor qilindi. Unga ko'ra do'stlarim, Real Madrid 2027-yilgacha shartnomani imzolagan bo'lsa, ya'ni yana 2 yilga 5 karra oltin to'p sohibi mana shu 2 yil ichida, e'tibor bering, An-Nasr klubidan 600 million yevro sof foyda oladi. Ya'ni yiliga 300 million yevrodan. Tasavvur qilyapsizlarmi do'stlarim, Yevropadagi ba'zi bir klublarning umumiy qiymati ham mana shuncha chiqmaydi. Masalan, Tottenham, Ajax, Borussia Dortmund klublarini
Bilmadim, Cristiano Ronaldo endi futbolchilik faoliyatini yakunlaganidan so'ng Angliya Premyer Ligasidan yoki top 5 chempionatlaridan birorta top klubni sotib olsa ham bo'laversa kerak. Masalan, Juventus nima, Inter nima, Chelsea nima, Manchester United nima yoki Atletico Madrid nima. Lekin nima ham deylik do'stlarim, Ronaldo bu katta brend. U Saudiya Arabistonini juda ham mashhur qilib yubordi, ayniqsa futbolini. Lekin shu o'rinda baribir savol tug'iladi. Cristiano Ronaldo 300 million yevrolik maoshga arziydimi yoki yo'q? Agar erinmasangiz bu savolga ham o'zingizning variantingizni kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Men esa do'stlarim mana shu yerda xayrlasha qolaman va eslatib o'taman, kommentariyada 5 million so'mlik manzil sizni kutadi. O'sha manzil orqali o'tib o'zingizga tegishli 5 million so'mni qo'lga kiritib oling. Oldin Telegram kanaliga o'tasiz. Telegram kanalda esa barchasi tushuntirilgan, ya'ni 5 million so'mni qanday qo'lga kiritishingiz. O'zingizga tegishli 5 million so'mni qo'lga kiritib oling va so'ngra uni qayoqqa xohlasangiz o'sha yoqqa sarflang. Eng muhimi, futbolni sevib, u bilan yashashda davom eting. Omon bo'ling.